Mana, qora sedanani hozir ochdim. Mana bu qutisi, mana o'zini Ersa emblemasi bor, har doim originalligini tasdiqlab turuvchi. Keyin mana ishlab chiqarilgan sanalari hammasi va o'zini shtrix kodiga ham ega. Mana, originalligini tasdiqlovchi shtrix kodiga ham ega. Buni ichida 80 ta kapsula bo'ladi, 80 ta, ikki mahaldan ichish uchun mo'ljallangan. Mana, xuddi ta'mi sedanani ta'mi kelib turadi ichganda. Buni foydalilik jihatlari o'zi hadisda ham keltirilgan, o'limdan boshqa barcha hamma kasalliklarga davo hisoblanadi. Miomaga ham, oshqozon ichak kasalliklariga ham, keyin organizmdan gijjalarni haydashga ham, давления ni normada ushlab turishga ham va полный biz organizmimizni ish faoliyati uchun, immunitet, gemoglobin uchun ham judayam foydali mahsulot hisoblanadi. Mana, qora sedanamiz.